Hammaga assalomu alaykum. Chorva market yutgan Alingashardi obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Qo'ng'irot mahallasida. Xo'p, Sardorbek akamizdan xonadonlardan hurmatli yurtdoshlar, kecha kelgan yangi partiya buqalarimizni sizlarga qo'ldan kelgancha chiroylab ko'rsatib o'tamiz, akalar. Qo'yilgan nomerlarga aloqaga chiqib savdosini qilaverasizlar. Qo'yilgan nomerlarda Telegram, WhatsApplar bor. Onlayn savdoga akalarimiz juda ham yaxshi ishlaydi. Inshaalloh sizlarga manfaatli chiroyli video qilib beramiz degan umiddamiz. Buqalarda zo'rlar kelgan ekanlar. Buqa olishda adashmanglar. To'g'ri mana shu yerga kelaverasizlar. Inshaalloh bugungi sanamiz 21 noyabr haftaning payshanba kuni 2024-yil. Sardorbekamizni o'zlari ham mana shu yerda. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi aka? Assalomu alaykum. Doimgi yurtimiz tinch bo'lsin. Osmoningiz musaffo bo'lsin. Yaxshi niyat qilganlar niyatiga yetsin. Aytgansiz esan. Zo'rlariga lakni bosib qo'yiladi. Inshaalloh. Baholari o'ta ham go'zal bahoda qo'yiladi. Bugun katta bonus qilamiz aka. Albatta. Mol olganlar baraka topsin aslida. Avvalambor arzonda qimmatda yaxshi mol olsin. Xolosi mana sog'lom buqalar. Borgandan keyin bitkanlarga o'kil qildirib qo'ysin. Kechagi buqalarni nima qildingiz onlinedagi? Chiqarib yubordingizmi? Hop, bari ketdi egasiga. Ketdi. Ertaga xudo xolosa yozadi. Bari buqasini qabul qilganlar. Inshaalloh. Hurmatli do'stlar, mana klientlarimiz ham sirob juda ham akamizning xonadonidan klient uzilmaydi. Sababi juda ham narxda arzon qo'yadi akamiz. Baholar. Kelinglar buqalarni zo'rini olinglar akalar. Buqalarni o'ta zo'rlari kelgan inshaalloh. Sizlarga chiroylab narx-navolarni chiqarib ma'lumotlar beraveramiz. O'sha aytib o'tganimizdek, like-larda yemay turasizlar akalar. Buqalarni faqat pastga edi. 100 ga o'zlaridan kelgan. Nima lazaga pastga haydovar bo'lsa, mana Greenford 2000 dollar, 100 talik. 2 mouse Greenford Avlukol. Simentallari ham bor. Simental Angus'lari ham bor akalar oralarida. Labbayka. Qancha zo'riga yopishsa, sal bir qism qimmat bo'ladi. Qancha sifatsizga yopishsa, mana bunga o'xshaydi. Bahosi arzon bo'ladi. Hammasini o'zini holati bor. Holati bor, 5 qo'l baravar bor. Holati bor, narxi bor. O'tib, o'tib olamiz. To'g'risida endi gap yo'q. Hammasini bahosi bor. Mana simentallar. To'ppa to'g'ri. Mana bu yerda ikkita Hasan ustani bor ekan. Mana mablarchi, mablar ham Hasan son ekan mana, novot ranglari. Mana bu ekan, mana ekan olib qo'ygin. Mana. Jupun olsin, simentalni mana bitta joyga olsin. Askalar qo'ng'ir. Agar bitadigan joyiga 30 million 28 million emas, 27 million bitadigan joy. 27 million bitadigan joylar akalar. Mana. Yana jonivor sherigini ham ko'rsatib qo'yaylik. Mana sherigi akalar. Oy, qara, aslida. Gap yo'q, labbay aka. Pastki quramizda Amajon qaytar 11 milliondan ham mol bor. 11 milliondan 10.5 danchi, 10.5 dan aka. 10.5 dan ham bor, bu qorada bas. 10.5 ligini ham qilamiz, deblar. Mana qorada 11 milliondan 13.5 gacha mol bor. 11 milliondan 13.5 gacha. Mana shu paltalash kerakmi? Mana shuni ko'rsatib qo'y. Bitta o'zini olaman desa 13 millionga ham beriladi. 13 million so'mga. Bo'yi 120. Mana unaqa mana. Chiqadi akalar. Dollarlar. 2 mouslar. Bittadan olaman desa ham 12 million so'mdan ham bitaveradi. 12 million so'mdan a? Akalar, bo'ylari eng kichkinalari Alloh yo'ltirmasa 1.5 dan 1.20 gacha. Eng balandlari 1.20, eng kichkinalari 1.5. Nima deringiz aka? Eng pasti 1.5, oyog'i 1.20 gacha bo'ladi. Mana jonivorlarda yurishlari, turishlari hamma yog'i zo'r. Inshaalloh. Kelasizlar, ko'rasizlar, ma'qul kelsa tap qo'lni berasizlarda akalar savdosini qilaverasizlar. Mana. Dolasa dastavkalari akalar O'zbekiston bo'ylab Aysa aytilgan narx ichida akalar dastavkalari qilib beriladi. Dastavkalardan umuman pul olinmaydi, pul qo'shilmaydi akalar. Sababi akalarimizning texnikalari bor. O'zlari chiroylab qilib beradi. Mana. Mana bunaqangi sifatli buqalar oralarida juda ham ko'p. Dastavka aka qayerlarga bor bugungi? Yo'q. Uji sotilgan mollardan Buxoro bugun ertagalik yana Xorazmga ketadi. Xorazmga bugun ketdi. Kichagilardan ham ketdi. Gap yo'q. Uji ertaga yana yuradi, a? Ha, xudo xolos endi aslida ertaga keyin to'g'risi aytganda onlaynchilarga jonli efir ham qilib beramiz, xudo xolos. Bo'ldi. Mana bu tomoningizga ham kecha sen ketgandan keyin o'zim tushirganman aslida. Bu tomondan ham buqalarimiz bor, ko'rsatdim. Voy voy. Mana bular nima bo'ldi bular? Bular Buxoroga ketyapti, aslida bular. Sotildi o'zi bir joyga. Mana aslida endi bular hozir pastga olib tushalmaymiz. Endi suvni ichdi bu jonivorlar, ha? Joning sog' bo'g'irlar. Ertadan yana olib chiqib ko'rsatib turam. Bularimiz narxi qanchadan? Bitta oxirigacha ko'rsatib turasizmi, borib?
Bular biz narx navosi. Aslida 12dan 16 yarimgacha bo'ldi. 12 dan 16 yarimgacha ekan. Hurmatli do'stlar, bu yerdagilar mana. Narxlar qalay ekanlar? Narxlar haqida o'zlaringizning fikr mulohazalaringizni yozib qo'yinglar kommentariyalarga. Dolasi kim qayerdan kuzatyapti, uni ham yozib qo'yaverasizlar. İnşallah hazır bitti bitti ben çırayla kursatı vereniz mallarımızı. Talepleri gibi lan. Bunun bitti videonu koyup tutasında bir yarım saat canlı efeylik vereniz. Çünkü 3-4 dolayına kadar tuttu da. Doğru sütken de şulara malın avası geldi. Oldu gel yok. Bitti kursatı ki giyim ölçüp tutamız. Bir yarım saat canlı efeylik vereniz. Ula kançadan verdik eke? Bitti her gün verdik aslında. Her gün lan halatı ki kara. Gebe mana savdo bo'lyapti bu yoqda. Mana sizlarga gapiraman. Bular buxorolikdan chiqdi aslida. Ko'rsatdingiz buxorolikdan. Savdo bo'lyapti aka. Labbay aka. To'sib qo'y, lazaka to'sib. Ovqat yetilyaptimi kelmasin. Yo'q, ko'rsatib qo'yib. Mana shu qancha aka mana, mana bular. Aslida ana shu mol 12 millionda bor. 12 million so'm, ha? Hop, 11liklarni ham bir ko'rsatib qo'yaylik. Mana aka. Buni ham 11 ga qilib beramiz aslida. Mana bunisi ham, mana bunisi ham 11 ekan. Xo'p, aslida. Xudolasa aloqaga chiqoringlar, nechta chiqarib beramiz 11 ligidan aka? 4ta. Oldim deganiga, 6tagachi, 6taga qanaqasi? 5ta ham qilib berishimiz mumkin. 6ta. Jup bo'lsin. Sen uchun qilib beramiz aslida. Hamma narsani jupi bo'lgan yaxshi. Bitta buqaloq ko'rsatgan aslida ki, jonli filmlar bor ekan. Hurmatli do'stlar, o'sha Telegram kanaliga kirsalang lakaslarni tashlab qo'yamiz. Chorva marketda bloatan harfida qidirib bersalar, kanallarimiz kelib chiqadi. Kirib obuna bo'lib qo'yinglar Telegram kanallarimizga ham. Inshaalloh kelaverasizlar, hamma taklif qilamiz. Bir ozgina vaqt ko'zingiz. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Tinchmisiz? Bo'ldi. Aslida endi bunga qarab to'xtab tur. Aha. 10 minut anaqa turinda, 10 ta shiga bo'l, chiroyli holatda mol yig'aman. Bitta joyga beramiz hozir. Bo'ldi, gap. 10 ta. Mana hurmatli do'stlar, 10 bosh buqa bo'lsa, bir joyda olaman deganlar bo'lsa, mana O'tkirbek akamiz o'zi buqalarni qo'l bola qilib bo'layotgan bo'layotganlarni inshaalloh ajratdi. Mana anguslari ham bor, hamma-hammasidan bor. Mana akalar. 10 bosh. Bitta soni 10 bosh ha aka. Voy voy voy. Mana buni qaranglar. Plan shunday bo'ldi-ku ko'zam bu 10 ta. Angus, Ablikol, Greenford, Mickey Mouse baridan qo'shdim-da. Hammasidan bor. Assortiment. Nima deydi? Assortiment, ha? Jazmenlarni ko'ring-da, bo'ldi. Molni bari? Aha. Asilbek. Mana korobka mol qo'shildi, korobka. Gap yo'q. Orqalarining hammasi yaxshi bo'lib ketgan, yosh. Hammasi bir-biridan chiroyli, dolasa. 10 ta. Yaxshi-yaxshi narsa. Asilbek. O'zim atilab, yo'q, men eshitdim-da, buni atilab qo'l bola qilib yig'dim-da. Shu 10 taga joyi bo'shagan aka-ukalarga deb atilab Angus, Mickey Mouse, Ablikol, Greenford baridan qo'shdim, assorti qilib qo'ydim. Gap yo'q. Sinab ko'rib olaveradi-da. Narxini aytib qo'yilgan Asilbek shu 10 ta. Bo'ldi, gap yo'q. Narx qancha ekan endi buni? Asilbek, mana shu qurolni chiroylab yopishtirib bitta narx aytingchi. 13 milliondan 13 yarimgacha qo'yiladi ekan. Bitta joyga bo'lsa 13 million 300 ming so'mdan beramiz. 13 million 300 ming so'm. Mana aslida bitta tanlab olsa haqiqatan zo'r bo'ldi narx bor. Tanlab olsa 13 dan 13 yarimgacha. Yana bitta bitta o'tkazib beringchi aka. Bitta joyga bo'lsa ko'rasiz. O'tir jonim. Bitta bitta ko'rsatib. Mana. Bitta bitta bitta. Shoshma, shoshma. Bitta bitta o'tinglar bu qojonlar. Hop, o'tsin. Mana akalar. Mana, bo'ylarini aka o'zingiz bitta chiroylab ayting. Bo'ylarini bitta o'zingiz chiroylab ayting aka. Ha, mana orqasidagi ham yo'q. Angus 1.15 ga aylanaveradi. 1.15, ha? Ha, 1.15 ga aylanaveradi. Yo'q, yo'q. Bitta haydang bo'yoq qo'yganda chiroylab. Yo'q. Bitta bitta 300 beraylik-da mana. Syomka bo'yicha ko'rganman. Mana. Dolasa niyat qilib yurgan akalarimiz bo'lsa 10 ta buqa olaman deb aloqaga chiqib yuraverasizlar. Tavsiya qilamiz. Inshaalloh buqalarni zo'rlar mana akalar. Bu pochka buzilmaydi aka? Yo'q, buzilmaydi aslida. Buzilmaydi. Shundayligicha bitta mana shu molda aslibek mana. Aha. Syomka bo'yicha ko'rib oladi. 10 bosh rol. Syomka bo'yicha ko'rib olaverasizlar mana akalar. 300 ming so'mdan labs qilib berib yuboraman aslibek. Ana buqa. Xo'p, shu bir joyga. Bir joyga ozmas o'tib beradigan joyi bormi, yo'qmi? Ya Asilbek o'zicha chiroyli bo'ldi-da. Endi men maqsad o'tib berasiz. Maqsad sotishda Asilbek. Sotish. 14.5 deyotganim yo'q-ku, 13 million 300 ming so'm. Keling endi xursandchilik bilan o'tib beraman-da. Mayli, xayriga bir nima o'tkazib. Yo'q, joningiz sog'. Dastavkasini qilib beraman. Dastavkasi O'zbekiston bo'ylab akalar.
aloqaga chiqib ko'ringlar, shu bilan videoni yakunlaveramiz. Mana bu yoqlarda mollarimiz serob. Kana xuddi shunaqa qilib terib ber desa, terib beraveramiz. 30 tagacha mana shunaqa holatda qilib beraveraman. Kelishaveradi. Tepadagi mollar ham ertaga qo'shiladi, polni, bar. Gap yo'q. Inshaalloh akalar aloqaga chiqib ko'rasizlar, hammasining savdosi bor. Xudo xolasa yakunlaveramiz. Sog' bo'linglar.